saudiya mamlakatida bir inson o'lim to'shagida yotgan holatida o'g'illarini chaqirib vasiyat qildilar to'ng'ich o'g'ilga aytdilarki meni sizlarga bildirmasdan qilgan bir ishim bor nima ekan ota bir filippinlik bir ayolga uylangan edim shu endi seni o'gay onang baribir men o'lganimdan keyin shuni oldiga borasan topib borasan manzilni berdi hamma narsani tushuntirdi meni qarzimni ado etasan ya'ni xotinimni oldidagi qarzimni ado etasan dedilar ota vafot etdi dafn marosimi o'tdi hamma narsa tinch edi to'ng'ich o'g'il butun oila a'zolari bilan mahkamaga bordi mahkamada meros taqsim qilinishi kerak ya'ni shar'iy mahkama meros taqsim qilinayotgan paytida haligi to'ng'ich o'g'il mahkamani sudyasiga qarata aytdilarki hukm chiqarayotgan odamga shoshmay turing bu yerda yana bir gap bor nima gap bor otamni iida yana bir ayollari bor ekan uni ham merosi haqqi borku u ham ishtirok etish kerakmi deganda sudya aytdiki albatta ishtirok etish kerak bu mahkama jarayonini to'xtatib turamiz o'sha ayolni olib kelasan dedilar to'xtatildi to'ng'ich ayol saudiyadan filippinga qarab parvoz qildi filippinga borib qidirib o bub oxiri o'sha ayolni manzilini topib bordi topib borsa atrofdagi uylarga nisbatan oddiyroq soddaroq bir uyda yashar ekan ayol eshikni taqillatdi ichkaridan massura bir o'rangan ayol chiqdi salom alik voqealarni tushuntirdi shunaqa shunaqa degani de, ha to'g'ri men sizni otangizni xotini bo'laman otangizni vafot etganlarini eshitdim alloh rahmat qilsin dedilar shunda bo'lgan voqeani aytib men bilan birga bormasangiz bo'lmaydi dedilar ona safarga tayyorgarlik ko'rib haligi to'ng'ich o'g'il bilan birgalikda saudiyaga ge, uchib kelishdi kelgandan keyin jarayon bo'ldi sud jarayoni bo'ldi meros taqsimlandi ayolga ikki yuz o'n uch ming dollar meros tegdi ikki yuz o'n uch ming dollar meros tegdi haligi ayol aytdiki merosni olganlaridan keyin to'ng'ich o'g'ilga aytdilarki endi men saudiyaga keldim meni ziyorat qildir dedilar o'gay o'g'il o'gay onani yetaklab yurib mahram ziyorat qildilar makka mukarrama madina munavvara ziyoratlarni ado etganlaridan keyin aeroportga olib borib kuzatib qo'ydilar filippinga e uchib ketdi ona bular qoldi oradan to'rt yil o'tib to'ng'ich o'g'il s bir shu otamni ayolidan xabar olib qo'yay endi nima bo'ldi ekan deb yana filippinga keldi kelib qidirib qidirib o'sha manzilni topdi qarasa avvalgi to'rt yil avval kelganda qanday holda bo'lgan bo'lsa xuddi shunday holda turibdi hech narsa o'zgarmagan hayron qoldi darvozani taqillatdi ichkaridan ayol chiqdi suhbatlashdi gaplashdi siz dedi faloncha axir meros olgansiz nima uchun sharoitingizga qaramadingiz nima uchun bu yerda isloh qilmadingiz deganlarida de, ayol yur bu yoqqa dedilar haligi to'ng'ich o'g'lini yetaklab shaharni markaziga qarab ketdilar markazga olib bordilar katta bir ko'rkam Kat bir hashamatli binoni yoniga borib tomosha qildilar ko'ryapsanmi dedilar ko'ryapman ichkarida -de qorilar hammasi qur'on yo'layapti chuqur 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 ollohni kalomini dars olyapti hamma qorilar yigit hayron bo'lib maqsad nima degan edi haligi de, ayol aytdilarki bu binoni peshtoqiga qara dedilar mundoq qarasalar otasini ismi yozillib turibdi hayron bo'lib bu nima bu dedilar ayol aytdilarki o'sha sen bergan ya'ni erimdan menga tekkan merosga erimga savobi tinmasdan sadaqa joriya bo'lib borib tursin deb mana shu qorixonani shu madrasani qurdirdim va otangni nomiga shu binoni qo'ydim qiyomatgacha savobi uzluksiz borib tursin deb shu tadbirni qildim bolam dedilar to'ng'ich o'g'li yig'labybordi ko'zida yosh nima qilishini bilmaydi bu o'gay ona bilan xayrlashdi saudiyaga qaytib keldi tezlik bilan o'zini oilasini yig'di aka ukalar opa singillar hammasini yig'di jamladida mana vu onani qilgan tadbirini aytib berdi u biz ham biror bir ish qilaylik otamga atab axiri hammasi o'rtaga mablag' tashladi mablag' tashlangan edi bir million uch yuz qirq to'rt ming dollar pul jamlandi haligi ona muslima mo'mina ayolning qilgan tadbiridan bular ta'sirlanib bir ming uch yuz qirq to'rt ming dollarni bular ham otasi uchun xayriyaga jamg'armalarga bag'ishladi mana azizlar mo'mina ayollar qanaqa bo'ladi mana buni muslima mo'mina ayollar deyiladi bular dunyoga dovrug'u doston bo'ladigan ayollar buni mo'mina bo'lmagan muslima bo'lmagan ayol qilolmaydi bunaqa ishlarni